Assalomu alaykum, xormanglar akalar, charchamayapsizlarmi, tinch omonmisizlar? Tak akalar, bugun Limebet kontori o'ynalmaydi. Melbet kontori promokod bu 31 orqali ro'yxatdan o'tamiz, 3 million so'm bonusni olamiz. Tak akalar, bankda 11 million pul bor. Faqat aviatorga bag'ishlandi bugun. Faqat aviator uchamiz bo'ldi. Qani aviatorda dakansa o'ynamaganman hech, ondasonda o'ynardim. Nu qani bir sinab ko'ramiz shuni. Nima gap so'z bu yerda? 500 dan birinchi qo'l uraylik. Tak bolalar, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, videoga like bosib qo'yaylik. Sizlardan poddeshki iltimos shu. Chiroyli kontent, chiroyli o'yin, hammasi videolar hammasi o'zimizdan. Bilet 129. Boshladi gunda, karuchi bolalar. Tak xullas, bankda 10 million, 11 million pul bor edi, shu bitta yedik mana sig'idan. Tak qani aviator kuchingni ko'rsat. Melbet, Melbet kontora. Faqat chopish bilan o'rasan-ku, deona kusan. Xo'p, 500 ga uramiz endi. Davay, davay, 2 3 4 ishlaver, bo'ldi, yetadi deydi-ku. Bolalar kanalga obuna bo'laylik, obuna bo'lib qo'yaylik, tars etib like'larni bosib tashlaylik bolalar, akalar, ukalar, sizlardan iltimos poddeshka shu xolos. Ya ol 2 3 ga bor, bilasizlar. Tak, qani 1.5 million. Qo'rqqandik sinsin. Qo'rqqandik sinsin emas, senikini sindirib yuborishadi-da bular. Bilet. Muzlatma endi. Bitta 10 yetadi, 10 kafsin yetadi bizga. Opchangdi. Gayak, dalba yo'qmi bu bilet? Nima qilyapti bu? Churban bilet. İşle dal böyle 4-5 kol mu? 2'ye bor mu yapsın bu? Bile 5'ye bor mu hadi umma ne? Mena khuy bilet. Kesini. Endi ketdi, bekor oldim da. Vay bilet. Vay onang deyim gira. 5 olmasdi. Bo'ladi, yaxshi emas. Tak 500 mingga qo'yamiz. U ketish kerak, bir onlarga borish kerak, chuta yaqin. Duxum yetmadi bolalar o'nga ham bilet chop foradi. Voy malatsi obbu meni. Voy bilet. Yomon qildi lekin. Huh, davay bitta 2 bor tamam. 2 bor tamam. 2 ga bor tamam. Voy onang demaqlar aytganini qilib bostirma diplos. Bosolmay qoldim to'g'riroq. Tak 200 ming so'mdan ishlaylik. Zo'rg'a o'zi qaytib oldik. Yana bir balalar boshlab o'tirmaylik. Tak kontora Melbet promokod bu 31 orqali ro'yxatdan o'tinglar bolalar, birinchi depozitga 3 million so'm bonus olasizlar. Bilet 282 zaybalda boraman. Nima berasan bilet? Ishlab bera olasanmi kana 2 ga? Chiqqandan otorma bo'ldi. Chiqqandan otma faqat. Bo'ladi, duxum yetmadi bolalar. Bo'ladi, yomon emas. Obbo meni. Normal ishlayapmiz bolalar, normal. 200 ga qo'yamiz endi, 15 gacha.
Duh, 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 duh da bitti. En keraklisi duh. Pulun bulup durup duhun bulmagandan keyin ham yutqizib qo'yasan da. Shundan sizga juda qattiq, juda aliga e'tibor berish kerak. Pulingiz bo'lib turib ham duhingiz bo'lmagandan keyin yutqizib qo'yasiz. Duhingiz bo'lib turib pulingiz bo'lmasa ham normal, manday qilib, mana kutib tura olasiz. Duhingiz bo'lsa chok ketib olamiz keyin. 2 million yo'mon emas. Bilet ketdi-yu, achdi be, 15 kecha ham borib berdi-ku bu. Ibi, ibi. 20 ga bordi, gap yo'q. Bolalar bilaman shu yerga 400 lira olishim kerak bo'lgan ekanda bitta o'yin mayli hali yiqib qo'ymaylik xafa bo'lib qolmasin 3000 qo'yib olib turaylik ozgina hangama gurungda plus bo'lib turib ham masalan 5 million 15 million 10 million pul tiqib olib ham voy bular 3000 yomon zo'r olib chiqib ketdi 3000 so'm man yana bitta 3000 plus bo'lib turib ham masalan kirib olib 100 mingdan ham qo'yib masalan 2-3 kecha ovorib ushlab olaverib aytyapman-ku bu o'yinlar pragmativ, masalan, gameslar baribir ana o'yinlarda bu risk emas o'yinda. Masalan, 20 ta qo'ldan bittasini ham bermasligi mumkinda. 3 ta qo'ldan bittasini berib qolishi ham mumkin. O'sha paytiga masalan, ko'pchilik qo'rqadi, 3000 so'm, 10000 so'm urib 50 kassent ushlab oladi-da, screenshot qiladi, keyin tashlaydi. Mana men hali kema ushladim, yo bo'lmasa men durbin ushlab oldim. U salano nima deydi? O'sha paytiga papal kelib qolasiz. Mo'sha o'sha narsani 50 ming xullas duh kerak. Pul bor ko'pda, duh yo'q. Shaxsan men o'zim ham rosti boshida o'yinga kirib kelgan paytim o'sha 90 ming tashab yutqizib qo'ysam 2 kun uxla olmasdim, ishoninglar, 2 kun. 90 ming uchun 2 kun uxla olmasdim. Yutqizib qo'ydim, qanday qaytarib olsam bo'lar ekan. Keyin 100 ming tashlaganman. Ana shu mana shu kirib ketgan astiga kirib ketasiz o'zingiz bilmagan holda. Holda-da. Tak, o'yin nima deyapti? O'yin. O'yin, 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 o'yin. Bo'ladi, ikkida olib turaveraylik-chi. Yomon emas. Bilet. Ketdi bu. Vay. Ey, yo, yaxshi yomon emas. Tak, 20 millionga chiqdik-da bolalar. Prible demanda. Bitta mana shu riskavat qilaman o'xshasa to'xtatamiz. O'xshamasa bilasiz. O'xshamasa aniq to'xtamaydi-yu. Ey, bile bosolmay qoldim ha. Bo'ldi, to'xtamaydi ekanda bu. Значит. Bilat 20 million de chiqib ketsam bo'lardi. Onang demagra 6 million ha. Kim berardi? 10-20 minut ichida. Bile chopish boshlandi. Chopish boshlandi. Mana shu yerda bitta boru, po'moy, mana shu yerda ikki nuri. Mana shu yerda bitta bor bo'lib qolishi mumkin. Qani ishlaver endi iltimos. Voy onang demgir. Voy dalbayub. Nima bala qildi bu? Yiban chiqmasingni porlab ketdim. Bir ham uchmadim, bir ham uchmadim. Bilad 20 million deydimi? To'xtatmaysanmi? Pizdesku bu. Onang deyim magra. Nas suka bilet. Ikki. Ushladim. Voy onang demagir. Bosdim ham portladi. Voy baltun. 2. Bitti 2 million. Voy onang dem. Yaxshi 3 kutmabman bor. Ey xorim fakillatda. Tak, mana qitiqchasi bor ekan qayerdadir. 310 ming. Bila 7984 so'm qolib ketdi. 10 deysan. Bolalar, tak 20 million yetadi. Normal privilegiyaman. Bunday olib qarasangiz 2 koeffitsiyentga ko'paytirdim-da. Hozir aniq botaman-da u. Ushu olib oldim-da, masalan, o'ynab tars-tars yutdim, hozir tortadi-da bu endi. Hozir dagon qilib 3 millionga, 2 millionga dagon qilaman. Bittada portlatib yuboradi-da.
Так charchamanglar, sog' bo'linglar, videoga like bosib qo'yinglar bo'ldi. Poddeshka sizlardan iltimos. Bundan chiroyli qaysidir o'yinni, masalan, dalshi bosish kerak, qaysi o'yinga strategiya kerak, yozsalaring o'sha o'yinga dalshi o'yin chiqarib video qilamiz bo'ldi. Omad.